Arlan Doladan 2015. Bu nima rang edi bu? Olcha rang. Olcha rang. Xo'p. Ana bardovi, bardovilar shunaqamidi? Xo'p, davom etamiz. Cherrylardan akalar, Cherry Arizo Pro degani borki, o'shanaqa variant ekan akalar. 23 yil. Kraska. Kraska top-toza. Top-toza. Nechinchi qo'l bilan ishlayapsiz? Captiva'lardan davom etamiz akalar. Bitta Captiva'miz bor. 2013 yil. Kraskasi qanday ekan? Kraskasi toza. Toza. Akalar, Dongfinglardan davom etamiz. 2023 yil Dongfin. Xo'p, aka, nima bo'libdi buni? Kraskasi qanday? Toza. Toza. Aha, birinchi qo'l egasisiz. Evet. Davom etamiz. 19 yil Gentramiz bor ekan, akalar, Gentralardan. Bir ikkita akalar kredit bor deganga, akalar, shu turda videoni o'chirtmishadi, sirozi. Ma'zur tutasizlar, biz kreditlarni reklama qila olmaymiz, to'g'ri tushunasiz akalar. Xo'p, aka, kras. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Kanalimiz a'zolari va bizni kuzatib boradiganlar. Bugun haftaning yakshanba kuni Jizzax Osiyo mashina bozorida biz xudo xolisa. Bugungi chislomiz, xo'sh, 6 oktyabr 2024 yil Jizzax Osiyo mashina bozoridan xudo xolisa videolarda ko'rishni boshlaymiz, ya'ni video qilishni boshlaymiz. Xo'sh, akalar, green card boshlandi. Green card aytib o'tmayapsiz sizlarga. O'tgan hafta aytishimiz kerak edi, sizlardan chiqdi yana hozirroq. Green card tug'di olsa boshlab oldik. Kecha 2 oktyabr 2024 yil kechqurun Toshkent vaqti bilan soat 10 da, 9:00 da green card boshlangan, xudo xolasa. Tibbiy xizmatlarimiz kerak bo'ladigan bo'lsa 91li 590 88 85 nomerlarga telefon qilasizlar. Jamshid akaga bemalol telefon qilinglar, aka xizmat ko'rsatadi sizlarga. Nima savollaring bo'lsa o'sha akaga bemalol yozsalaring ham bo'ladi. Men o'zimga ham chiqsalaring bo'ladi, bexijolat biz ham javobini berib o'taramiz, xudo xolasa. Yana nimani aytamiz, ha, kanalga obuna bo'lganlar, kanalga bitta-bitta obuna qilsanglar, podpiskani bosinglar, bitta tanish akamiz telefon qildilar, adashmasam Xavos 62-chi Razizdan telefon qildilar, ukajon bizga arzonroq Jiguli kerak, Jigulilardan ham ko'rsatgan, Moskvich pika surib ko'ribman o'ka deb telefon qilgan akalarim bor, ularda ham xudo xolasa aytganini qilishga harakat qilamiz, videoni xudo xolasa sizlarga manfaatli qilishga harakat qilamiz. Yana bir ikkita obunasi tanish akalar bordi, ukajon Cobalt'dan ko'rsat, Cobalt'dan ko'rsat deb ko'p yozyapti akalar, xudo xolasa ulardan ham ko'rsatib boramiz. Xo'sh, nima deymiz sizlarga? Videoni boshlaymiz, xudo xolasa gap tuzoq cho'zmaymiz. Kanalga bitta-bitta like sanab bo'lsa, obuna bo'lganlar bitta-bitta obuna qo'yasizlar. Biz videolarni boshlaymiz. Jizzax mashina bozorini, lokatsiyasini so'ralgan aka-ukalar, obunachilarga. Xo'sh, boshladik akalar. Mana shu betonkani hozir sal yaqinlashtiramiz. Mana ko'rasizlar, katta mashinalar betonka. Bu taraf Samarqanddan kelish, bu taraf Toshkentdan kelish bo'ladi. Xo'sh, to'g'ridan kirib kelish, Jizzax shahardan kirish bo'ladi. Bu taraf Zominda yo'li. Ketorasizlar to'g'riga Zominga, u tarafdan kelsalaring Sirdaryo Xavos tomonidan kirib kelish yo'limiz bo'ladi. Bu tarafdan betonkadan kirib kelganlarda o'ng qo'limiz mashina bozori, chap qo'limiz mol bozori bo'ladi. Bizda faqat Jizzaxda mol bozori va mashina bozori har yakshanba kuni bo'ladi. Kelaverasizlar, xudo xolasa. Yo'lni tushuntirib o'tdik. Zominda yo'li o'ng qo'lingizda mashina bozori. Har haftaning yakshanba kuni faqat bizda bozor bo'ladi. Biz esa videolarni boshladik. 9. Sizomanglarga. Ya bo'ldi, bo'ldi aka, barakazimisin. Yil 2009. Kraskasi tozamidi? Rahmat akalar. Mana ertalabdan 2009 yil Nexus sotilibdi 45 millionga. Qanchaga? 45 millionga 2009. Gap yo'q akalar, kraskasi bor ekan. Boshladik, Lacetti ko'rsat, Lacetti ko'rsat degan akalarga 2011 yil Lacetti'lardan davom etamiz. Kraskasini ayting aka. Kraskasi zang tushgan joylarda. Zang tushgan joylarga shu berilgan. Aha, qolgan joylar yaxshimi? 1.8 litr motor ha bular. 1.8 litr motor moyemaydi. Konditsioner, ABS, HPABS hamma narsasi bormi? Rullar gidravlika, akalar, ABS'lari hamma narsasi bor. Zang joylarga shu berilgan. Ko'zimiz ko'rganlarni xudo xolasa sizlarga ko'rsatib berishga harakat qilaveramiz akalar. Xo'sh, mitanlari bor ekan. Mitan nechtali yo'q aka? 80 tali? 80 tali mitan. Xo'sh, shumkalari yo'q akalar. Ko'raverasiz, bular endi super salon. Samsa bo'y. Probeg qancha edi? 3.5 kurok bo'lgan probeg. Xo'p, o'rnatib baxmaldanmi kankam bosibdi, taxmin qilib ko'ramiz. Xo'p, biroq endi audio sistemasi bor, hammasi bor. Aka, baxmaldanmisiz? Olmadan bildim. Xo'sh, taglarni ham bir ko'rsatamiz. Taglari suyuji. Taglari suyuji, balonlari shu balonlari. Balonlari o'rta ekan. Nima bo'lgan? Udar budar yo'q dedingiz. Yo'q. Hech narsasi yo'q. Faqat zang joyiga ishlov berilgan. Zang joylari ishlov berilgan. Narx qancha? Usul hammasi joyida. 7000 so'rayapsiz. 7000. Kami bo'ladi, ha? 7000 kami bor, kelishda beradigan joyi bor. Lacetti so'raganlarga 2011, 2010 dan 2013 gacha ko'rsatilgan bir ikkita akalar bor edi. Xo'p, aka, baxmalda qayerdan kelib baxmaldi?
Men rasvet barlos. Rasvet barlos, ha, rasvet barlos. 3 tochkadan kirib ketadi. Xo'p, aka, nech pul qildi mahalladan nech pulga bermadingiz? 6300 ga bergan. Naqdiga. Aha, bozorda ham bir ko'rayotdingizmi? Ha, mobodo. Nasiya qilaman desa, ozroqni yetmay qolgan yoki barter-marter 50 million berib qolgan o'shagacha bo'ladi. 20% ha? Bo'ldi, bo'ldi. O'shaqa aytgan narxingiz bo'ladimi? Undan ham tushamizmi? O'tamiz. Undan ham tushamiz. Akalar, ana sizlarga, halol nasiyaga boshdan 50 million pul berasizlar, qolganini bo'lib berishga yangi yilgacha xudo xolasa qilib bersalaring, ana sizlarga ishi bitadi xudo xolasa. Ko'rasizlar, yana akam kelishaman debdilar. 7000 yana kelishayotgan joyi bor debdilar. Probegini qancha dedingiz? 3.5 kuruk. 3.5 kuruk bo'lgan, faqat akalar zang joylariga ishlov berilgan mashina udarlari yo'q debdilar. Nomeringiz? 50lik. 008 89-94 aloqaga chiqarasizlar. Boshladik akalar, Kia Carnival'lardan. Kia Carnival so'raganlarga 2006-yil Kia Carnival. Aka, buni rangi nima rang bu? Rangini o'zimiz. Ko'kmi bu, siyoh rangmi? Ko'k. Xo'p, akalar, ana dark moon blue bor-ku, o'shanga o'xshab ketadimi? Ana qaranglar. Ana sizlarga rangi. Xo'p, aka, kraskasi mana bular kuyibdi-ha? Xo'p, mana bular kuygan. Nima bo'lyapti? Rangi kraska qanday o'zi obshi? Kraska umuman yo'q. Akalar, ko'ringlar. Knopka bitta bosib qo'yib yuborasizlar, o'zi avtomatik ochib yopadi. Xo'p, aka, bu navrot qilinganmiz shunda? Yo'q. O'zi shunaqa edi-da? Boshqalarda unda qolmasdi-da? Xo'p, endi menimcha pozitsiyasi bo'lsa kerak-da bularni ham. Kraskasi qanday shunda? Udarlari yo'qmi? Yo'q, udarlari yo'q. Hamma narsasi o'ziniki. Yashin, kuygan joylarga ham shuni bermagansiz hali. Yo'q. Yashin, metan bularga metan qo'yilmaydi. Anaqa deyuradi, dizelda. Dizel metan qo'ysa bo'ladi. Metan qo'ysa bo'ladi. Hozir dizelda. Xo'p, nechta yoqyapti? 6.5 ta. 100 ga. Shaharda ichigami, dalniga ham? Dalniga 6.5 ta. Dalniga 6.5 ta? Bo'ldi. Ichiga 7 ta. 7 ta, 8 ta bo'ladi. Xo'p, 7 ta, 8 ta bo'ladi. Xo'p, ko'ringlar akalar, sizlarni o'z boshqa joylarini ham bir ko'rsatib o'tamiz. Probeg qancha? Xo'p, bo'ldi, ko'rib olamiz probeglarni. Ko'ringlar. Salonlarda siren chixonlar. Kia Carnival so'raganlarga. Bola o'ynalar elektronik bo'ladi, samasaboy. Xo'sh, 390 ming yurgan ekan probeglari. Avtomat. Ana bu salonlari. Tipada luklarigacha bor ekan. Motor korobkalar udar. Xo'p, registratorlari bor ekan, abagreflari bor ekan mana ko'ringlar. Mana chapdiki, mana bunisi o'ndiki. Audio sistemasi deymizmi? Airbag bormi-kan bularda? Airbag yo'q aka bularda. Bularda airbag yo'q. Mana rulda bor ekan akalar, u tarafda yo'q. Faqat rulingizda bor ekan-da airbag. Paroklari bor, laboylar top-toza turibdi. Bitta dona tosh degan jo'chasi ko'rindi. Mana bu balonlari. Narxi qancha aytamiz aka? Narxini bular joyini aytaverak. 13000 so'rayapmiz endi. 13000 so'rayapmiz. Kami bo'ladi, xudo xolasa. 13000 kami bor, kelishdagi joyi bor. Qayerda mashinasi? Zomindiki. Zomindiki. Dokumentlarda muammo yo'qmi? Sirdaryo dokumenti? Xo'p, Zomindiki mashinasi. 13000 kami bor. Faqat sizga naqdigami? Menga naqdigami. Bo'lib beraman desa yoki barter qilaman desa? Barterga yo'q, bo'lib berishga endi. Hozir mashinaning bari vikipga o'qib. Ha, yetmaganini kutib turasiz-a? Bo'ladi. Boshdan qancha beradi? Nima bo'ladi? Boshidan endi kami 8000 da. Kami 8000? O'zi 13000 deyapsiz. Ha, endi qarachi yetmay qolganiga kutib turar ekansiz-da, ha? Ha, bo'ldi akalar, akam yetmay qolganiga kutib turaman debdilar. Ko'ringlar, kimga qiziq bo'lsa, Kia Carnival telefon qilaverasiz, gaplashaverasiz. 13000 kam bor. Zomindan nech pul qildi? Mahallada. Men hali o'qiganim. Hech kim aytmadingiz. Birinchi bozorga chiqdingiz. Nomeringiz? 94. 190. 190. 1232. 1232 aloqaga chiqarasizlar. Aka, sotildimi? Assalomu alaykum. Nech pulga ketdi aka? 160 million. 120 million? Kraskasi tozami? Probeg qancha ekan? 13. 13 ming. Barakasini bersin. Ana ko'ringlar. Qaramabman shunisini. Tadiga akalar, Gentra'dan 2016-yil Gentra'miz bor ekan. Xudo xolasa shuni sizlarga video obzorini qilib berishga harakat qilamiz. Aka, kraskasi qanday kraskasi? Ha? Toza kraskasi. Xudo xolasa yo'q, ha? Piton sem yo'qmi shunda? Yashin aka. ABS-lari ko'rinmayapti aka. ABS yo'q. Bez ABS, ha? Qanchani fansionallari bor-da bularda? Yashin. Xo'sh, balonlar yangi ekan. Kraskasi yo'q, bexijolat kelib ko'raverasizlar. Metani bu aka 90 tamidi? 100 talik metan. Xo'sh, shumkalari yo'q. Super salon bular endi, ruladi, ko'ringlar. Testa monitorlar bosilgan, mexanika, ana bu salonlari. Probeg qancha ekan aka? 1 kuruk. 1 kuruk bo'lgan kardinal chexollardan taqilgan 7 ta ko'rikchalarimiz bor. Tippada registratorlari bor, benzinlari ko'rinmadi. Bitta ko'rdingizmi shuni?
Narx qancha ekan aka? 120. Kami bor, ha? 120 million kami bor, kelishtirgan joyi bor. Aka, nima qilamiz? Faqat naqdiga beramizmi? Barter. Yo'q. Yetmaganiga kutib turishga bo'ladimi? Hafta mumkin, bir oygacha. Bir oygacha yetmaganiga akalar kutib turishga imkon bor. Kimga qiziq bo'lsa telefonga gaplashasizlar. Nechmi so'radi bozor? Hozir keldi. Hozir keldingiz mahalladachi? Yo, mahallada. Mahallada so'ramadi. Qayerdagi mashina? O'zi Toshkentda olganman. Aha. Sayxanda. Sayxanda ekan. Xo'p, Sherdiki Jizzax, Sayxanda mashinasi akalar. Kimga qiziq bo'lsa telefon qilinglar. 120 kam bor, ha? 120 million kam bor. Qancha bo'lsa beraveramiz, shuncha bo'lsa o'qitsin. Tinni 100 million ketadimi? Qanchalar? 115 bo'lsa ketadi. 115 la? Taqilgan. Taqilgan. Akalar, kimga qiziq bo'lsa telefon qilasizlar. 115 bo'lsa ish bitadi debdilar. Telefon qilinglar, gaplashib ko'rasizlar, nomeringiz. Telefoningiz. 99. 748 77-71 ga aloqaga chaqirasizlar. Aka, o'zingiz bilasiz. Captiva'dan davom etamiz akalar. Bitta Captiva'miz bor. 2013-yil kraskasi qanday aka? Kraskasi toza. Toza. Aha. 3 tur qilingan. O'shasi endi so'ramoqchi edim. 3 tur qilingan. Xo'sh, kraskasi toza. Probekchi? 117 ming. Xo'p, qolganlarni endi bir ko'rsataylik, narxini aytamiz. Ko'ringlar akalar, saka diskalari bilan balonlar hali o'rta holatda. Metan bosilganmi? Nish 65 tami? 2ta 65 tali orqada metani bor har doimgidek. Nomerda ham qaranglar, 3ta 8 akalar. Xo'sh. Salonlarga o'tamiz akalar. Cadillac rullar, ana bu salonlari. Xo'p, avtomat, abagrejlari bor, monitorlarni ko'rasizlar, tipada registratorlari ham bor, antiradarlari bir burchakda joylashgan. Tipada lyuklarigacha bor, sidina chexollari hamma narsasini ko'rdilaring. Xo'p, aka bu nima narvli? Cadillac'tikmi? Ha. Cadillac'tikmi? Xo'p, narx qancha ekan aka? Narxini 14200 deb. 14200. Assalomu alaykum. 14200 kami bor-a? Nima bo'ladi? Barter bo'ladimi? Yo'q, barter yo'q. Barterga yo'q, faqat narxdagi. Bo'ladi. Qanaqaga? Qanaqaga aka barter? Farqi yo'q aka, 2017'dan baland nima mashin bo'lsa farqi yo'q. 2017'dan Nexia 3'dan boshlanarganda. Xo'p, akalar Nexia 3 Cobalt bo'lsa, bemor bexojat gaplashasizlar aka bilan, barterga kelishasizlar. Sizlar berasizlarmi, akam beradimi, yig'ini kelasizlar, sostenasini ko'rib bir bilan bilan kelishasizlar ham bo'ladi. O'zining narxi qancha dedingiz? 14000 aka, kelishasizlar. 14000 kami bor-a? 14000 kam bor. Nomeringiz? 33. 248 o'tiring aka bemalol. 33 ga aloqaga chiqarasizlar xudo xolasa. Aka, bozoringiz bilsin. 11,5 mingga. Akalar, 2022-yil kraskasi top toza Cobalt'dan davom etamiz. Pulini 11 ming dedingiz, 22 dedingiz, ha? 11,5 dedingizmi? 11,5 ming taqalgani debdilar akam. Ko'ringlar, kimga qiziq bo'lsa telefon gaplashasizlar. Metani 90 ta ekan-a? 90 tali orqada metani. Endi bularga maksimalni 90 ta ketar. Xo'p. Tesla monitor, yumshoq balonlar taqilgan, avtomat. Ko'rasizlar, 81 ming yurgan ekan mashinamiz. 11,5 ming. Akalar, kimga qiziq bo'lsa ko'rasizlar, gaplashib aka bilan savdolashib ko'rasizlar, savdosi bo'lsa agar yana. Xo'p, aka nomeringizni ayting. 33. 899. 00008. 00008ga aloqaga chiqib ko'rasizlar, ABS-lari bor, hamma narsasi. Mashinamiz konditsionerlar ishlab turibdi akalar. Balonlar ham yangi. Mashina bizrasi, shunday olasizlar, buni olasizlar. Aka, rahmat, bozoringiz bo'lsin. Aka 15 davom etamiz. Arlando bor ekan akalar, Arlandolardan 2015. Bu nima rangida bu? Olcha rang. Xo'p. Ana bardovi, pardovilar shunaqamidi? Xo'p, bardovi. Xo'p, 15. Kraskasi qanday aka? Kraskasi toza. Toza. Aha. Yurgani 2 turk. 2 turk yurgan. Metan pitanlari bormi? Propanda. Propanda nechtali? 48 tali. Qancha yoqyapti yuziga? Benzinda 7 ta yedi. Xo'p, 100 ga 10 ta, benzinda 7 ta. Nima endi? O'zib kuchi, aji benzindan yaxshi bo'lsa bu. Propanda. Gaz bo'lgancha ko'proq yedi-da, lekin benzinda 100 ga 7 ta yedi. O'zi benzinda yaxshiroqda. Ha, o'zi hozir propanda bo'lsa, shu benzinda yurib qo'yargani ma'qulda. Ha, chunki benzin bilan propan narx bir. Ha, endi hozir 80 demasa, 80 ga odamlarni og'rinmasa, endi 80 ham sal sifat yaxshi bo'lmaydi, 80 da ham. Balonlarni ko'raverasizlar. Shunkalari bor ekan aka. Shunkalari bor. Salonlarni ko'ringlar. Mexanika ekan aka. Mexanika 213 ming probek bo'lgan. Ana bu salonlari. Ruli gidravlika emas, elektron. Ha, ruli elektronmi? Xo'p. Mana kontrol hammasi ishlayaptimi? Hammasi. Bu meningcha quydirgansizmi o'zingiz? Yo'q, o'zinikimi? O'zinikimi, radnoymi? Radnoy. Radnoy. Juramda Cobalt bor edi, anoqalardida shu shunaqa quydirishim kerak dedi. O'zi shunaqa bo'ladi. Ha, shunaqa. Xo'p, tippada ko'rasizlar akalar.
antiradarlar bor, registratorlar bor. Kruz kontroller ham ishlayaptimi? Burada abagreflari ham bor edi. Burada abagreflari ham bor. Hamma narsasi ishlaydi. Ko'ringlar akalar, kimga qiziq bo'lsa Arlando. Nomeringiz aka, narxichi? Narxi 11200. Kam bo'ladi, nima deysiz? 11200. Nima qilamiz? Faqat naqdga beramizmi? Naqdga. Mobodo nasiya pasiga bo'lib berishga bo'ladimi? Vikipkiga. Kredit qiberadigan odam kelishi. Bo'ldi. 93 mi-di? 93 301 02 30. Kimga qiziq bo'lsa telefon qilib gaplashib olasizlar. Aka, bozorimizga 20 gentralardan davom etamiz. 19 ga 20 gentramiz bor ekan. Xo'sh, mana shuni hozir videosini qilib beramiz. Ukajon, nima bo'lyapti? ABS-lari bor ekan-a? Kraskasi qanday? Kraska to'zda. Kraska to'zda, motorchi. Motor ochilmagan. Motor ochilmagan. Ishi yo'q motorlarda. Xo'p. Motorlarda, hadoylarda hech qayerda ishi yo'q, akalar. Mashinamiz tayyor. Mitani 100 degan orqada, orqa tarafdan ko'rinishlari. Zap 90 tami bu? Ha, 190 tali ekan. Zapaska damkratlar bor-a? Xo'sh, balonlarni ko'ringlar, archa balonlari o'zi yetib kelib qopti. Bavon qaytdi. Bavon tushdi. Bavon tushdi. Kelalami? Bo'ldi. Ko'ringlar, super salon bular. Endi o'zlarining rullari, ana bu salonlari. Birinchi xonalarni ko'rasizlar. O'rtada barlar ham bor ekan, registrator antirada ko'rinmadi, lekin tepada mijigarlarimiz bor. Narx qancha ekan, ko'jon? 10000 kam bo'ladi. 10000 kam bo'ladi, ha? 10000 kami bor. Sizlar shahardami o'sha narsa? Mijigarlarni aytdik, laboyimizda bitta. Yorug' jo'ja ko'rindimi? Yo'q, yorug' yo'q ekan. Laboyda top-tosa turibdi. Nomerni ayt, telefon nomerini. 91 940 82 85. Davom etamiz. 2021 yil Lada Vesta Crosslardan davom etamiz akalar. Xo'p, aka kraskasi qanday? Kraska top-tozda. Bo'ladi, ana bor-da, ABS-lari bor-da. ABS, konditsioner, hamma narsasi bor, full variant-a. Xo'sh, balonlarni ko'ringlar akalar, balonlar hozirroq yetib kelib qopti. Metallar bosganmiz aka. Metan yo'qmi? Yashin, metallar hali qo'ymabdi aka. Toshkentda mashinasi akalar ko'plar metan qo'yishmaydi bilasizlar. Xo'p, shunkalari yo'q. Salonlarga o'tamiz. Bular endi salonlar samasa bo'yonim, bakovoy upravleniyalargacha bor. O'zining rullari, endi kontrollar ishlaydi bo'ladi. Ana salonlari. Lada Vesta Cross bo'ladi, endi abagreflari bor. Zaryadchi joylarini ham ko'rdik. Abagreflarni ko'rdik, hamma narsasi bor. Tipida registrator, antiradarlar ko'rinmadi. Xo'p, mashina bez rasxod. Baxona tagalarni ham ko'rsatib ketaylikan. Aka, shu balon yetib qopdi-da o'zi. Radnoy aka, hech narsa almashmagan. Ha, hech narsa almashmagan balonlari ham o'zini radnoyda. Narxi qancha? 12,5 naqd. 12,5 naqdga. Kami bo'ladi-da, xudo xolasa. Ya, taqalgani 12,5 ni. 1-2 o'tib beramiz. 1-2 o'tib beramiz. Anondaqiga bo'ladimi? Vikipga chiqadimi mobodo? Barterchi. Xo'p, akalar, Vikipga barterga imkon yo'q, faqat naqdiga deydilar akam. 12,5 dan o'tadigan joyi bo'ladi. Lada Vesta Cross kimga qiziq bo'lsa telefon qilasiz aka bilan, gaplashasizlar. Hamma narsasi radnoy, o'ziniki kraskasi ham top-toza. Nomeringiz? 95. 190. 130. 30. 13. 13 ga telefon qila olasizlar. Aka, boshladik akalar. 2018 yil Nexia 3imiz bor ekan. Nexia 3 lardan davom etamiz. Xo'sh, aka, birinchi o'rin ABS-lari, ABS-lari bor. Motor nima deydi? Motorlar zo'r aka. Motor zo'r. Nechinchi qo'l mashina egasisiz? 2-chi qo'l aka. 2-chi qo'l. Kraskasi? Kraskasi aka, kapot bilan kirillada bor aka. Kapoti bilan kirillosda bor-a? Shundanmi kelasizmi? Kimda bo'lgan? Sizdanmi, ish egasidanmi? Menda bo'lgan aka. Sizda bo'lgan. Nima bo'ldi? Gentraga sal yetib oldik aka, kapotga ishegan edi. Aha. O'n setr yuribman. Aha, o'n setrlarga o'tmaganmidi? O'n setrlarga o'tmagan. O'n setrlarga o'tmagan aka. Bo'ldi, tushunarli. Motor nima bo'ldi? Galovka, palovka qilmadingizmi? Bitta galovka qilingan. Bir marta galovka qilgan. Motorda o'ziga tegilmagan lekin ichiga. Bo'ldi, motorlarga tegilmagan, faqat galovka bo'lgan akalar. Xo'p, probeglarichi aka? Probeglar aka 2 rug yurgan aka. 2 rug yurgan, ha? Tushirishda hozir xarajat yo'qmi? Yurib turishda? Xarajati yo'q aka. Yashin. Xo'p, archa balonlarni qo'yinglar, balonlar o'rta. Mitani nechta aka? 90 tami bunda ham? 90 tali bo'ladi ham mitani bor. Bo'ldi aka, hozir shunqalarni ko'rib turamiz. Xo'sh, audio sistemasi bor ekan, mexanika akalar. 7 ta ko'richasi ham bor ekan. Tagini ham bahonada ko'rsatdinglar. Endi bari yili yangi kuya, baribir ehtiyot ko'rsatib ketgan ma'qul. Xo'p, aka, qancha aytamiz narxini? Iloji bo'lsa, shunda ayting.
102 milyon so'm aka. 102 milyon. Kami bor. Yilni ichida dizelni? 2018. 102 milyon kami bor, kirishtirgan joyi bor. Boy akam aytganida akalar kapoti bilan krilosda kraskasi bor ekan. Aka, oldi bufera manager sal ochilib qoptimi? Zazori. 207 o'zining qilingan. Ha, o'zining qilingan, ha, bo'ldi akalar, o'zining qilingan, almashmagan ekan. Xo'p, aka, nomeringizni ayting. 99 ga aloqaga chiqarasizlar. Xo'p, qaysi mahallamdan o'shingiz qayerdiki? Sirdaryomi? Sirdaryo aka. Sirdaryo aka. Siz omindan. Xo'p, nima bo'ldi? Kecha chiqdingiz bunaqa Gulsonga? Yo'q. O'zingiz bo'lmadingiz. Yo'q, Gulsonga chiqmadim. Gulsonga chiqmadingiz. Xo'p, mahalla nima ish qildi? Mahalla qilgan yo'q aka. Bozordachi. Bozor endi keldik hali so'ragan yo'q aka. Xo'p, akalar, bozorga endi keldim debdilar, hali hech kim so'raman debdilar. 2018-ki kapoti bilan krilosda kraskasi bor, 102 million kami bor, kelishdi ekan joy bor, motor faqat galovka bo'lgan. Kimga qiziq bo'lsa, akaga telefon qilib gaplashib olasiz. Nomeringiz? 99 aloqaga chiqarasizlar. Davom etamiz. 19-yil jentramiz bor ekan akalar, jentralardan. Bir ikkita akalar kredit bor deganga akalar 3-4 millionni o'shatmishadi sirasi. Ma'zur tutasizlar, biz kreditlarni reklama qila olmaymiz. To'g'ri tushunasiz akalar. Xo'p, aka kraskasi qanday? Kraska toza. Nechinchi qo'l mashina egasisiz? 2. Ikkinchi qo'l, ha? Bo'ldi, ikkinchi qo'l. ABS-lari bor ekan, ha? ABS-lari bor. Probek qancha bo'ldi? 120 ming. Hali motor qadar qolmadingiz. Galovkachi? Galovka ham qilinmagan. Voy, akalar, galovka ham qilinmagan. Hech narsasi. Xudo xolasa xarajati yo'q debdilar akam. Xo'sh, mitan 100 ta aka bu. 100 tali orqada mitani bor. Shumka 4 teshikda shumkamiz bor ekan. Tepada ko'rasizlar, luklarigacha ko'rindi. Xo'sh, torpeda ham bo'lganmi aka? Torpedga ham shumka bo'lgan. Avtomat, abagriflar bo'ldi, audio sistema deysizmi, hamma narsasi tepada, registratorlari ko'rindi, antiradarlar yo'q. Xo'p, aka, narxi qancha aytamiz? 12 ming. Kam bo'ladimi? 12 ming kami bo'ladi, 1-2 so'm o'tib ketgan joyi bor. Balonlar yetib kelib qoptida o'zi. Balonlar o'zi kelib qopti. Akalar, menimcha o'gandan keyin sirasi balonni almashtirasiz, turta yumshoqiga. Xo'p, aka, nima qilamiz? Yetmay qolganiga nasiyaga bo'ladimi kuttirishga? Kuttirishga bo'ladi. Iloji bo'lsa baribir naqdga yaxshi. Arzon bo'lsin, naqd bo'lsin. Prosta yetmay qolganiga 1-2 ming yetmay qolsa kuttirishga bo'ladi, bir oylargacha. Xo'p, akalar faqat naqdiga ekan. Kimga qiziq bo'lsa telefon qilasizlar, gaplashib olasizlar. Yil nechida dedingiz? 19. 2019, 10 nechi ming? 120 ming. 120 ming, yo, narxi. Ha, 12 ming. 12 ming kami bor, 120 ming yurgan, 12 ming kami bor. Nomeringiz? 99 shumi? Xo'p, 99 da 772 44 39 ga aloqaga chiqarasizlar akalar, kimga qiziq bo'lsa. Aka, o'zingiz bilsin. Akalar, Dongfinglardan davom etamiz. 2023 yil Dongfing. Xo'p, aka, nima bo'libdi buni kraskasi qanday? Toza. Aha, birinchi qo'l egasisiz. Ana 360 gradus kontrol bor-a bularda? 360 kontrol bor. Xo'p, kamerasi bor. Luki bor tepada. Avtomat mexanik ekan bular? Avtomat, ha? Bo'ldi. Nima qildingiz navorot olganingizdan keyin? Oxirdan keyin 40 mindim, hech narsa qilmadim. Faqat mindingiz, hech narsa qo'yilmadi. Ana propan bilan bosmadingizmi? Yo'q. Benzinda. Tanlamayaptimi? 80, 92, 92-95. 92-95, 80 ga bo'lmaydi, ha, baribir. 80 ga bo'lmaydi. Ichi ochiqmi? Ichi ochiq. Bo'ldi, hozir ichlarini ko'rsatamiz. Orqadan bir ko'rsatib qo'yaylik. Dongfing so'raganlarga akalar. Xo'p, Jizzaxda hozir bozorimizda bu birinchi sadashmasam Dongfing bo'yi ko'rib ketuvdi. Akam hali sotmabdilar, sherdilar. Salonni ko'ringlar. Salonlari super salon bo'ladi, mana bu kontrol-pantrollar hamma narsasi bor, mana bu oynali baka o'yladi. Xo'p, qulfa bo'chish bu tarafga qo'yibdi. Salonlarni ko'ring, mana kontrollar, ana bu salonlari. Sidinani qaranglar. Sariq bilan aralashtirilgan. O'rtada barlari bor, avtomat, monitorlarni ko'rasizlar, monitorlar hammasi yonmachaga bo'lsa uzunchoq ekan. Xo'sh, nimalari bor? Tepada luklari bor. Bu lakalar daji ko'rik ham akam hali qo'ymabdi. Hamma narsasi menimcha ko'rsatib o'tdik barlarigacha. Aka, bularda sidin abagrif bor. Bor. Sidi. Sotadiganmi? Sotadi. Hozir. Aka, sotdingizmi? A? Qanchaga? 12,5 ga bitta kopitimiz ketdi. Aka, Dakman Blue. Xo'p, katta aka. Sidin istadi, sotadi. Hamma narsasi bor. Ana hamma narsasi. Kuzingiz ketib qolib, uxlab qolsangiz to'xtaydimi? To'xtaydi. Beradi, uni qarasiz bor. Ana va ko'p yurib yursangiz, masalan 100-150 km yurganingizdan keyin bir ogohlantiradimi, uxlab qolmadi? Ha, hammasi bor. Hamma narsasi bor, ha? Rejimlar taqmasan, signal beradi. Ha, endi hozir Kobulda ham bor kundaqa signalchalik ekani. Xo'p. Qancha aytamiz narxini? 23 ming. 23 ming. Kam bo'ladimi?
23000 kami bor kelishayotgan joyi bor. Qayerda mashinasiz? Xitoydik. Yo, o'zingiz qayerda minasiz? Baxmal. Xo'p, Baxmaldagi. Nima qilamiz? Faqat naqdiga sotamizmi? Mobodo ish turing. Barter bo'lsa, Gentra, Cobalt bo'lsa, barter qilasizmi yo faqat naqdiga berasizmi? Naqdga ham, barterga ham bo'ladi. Qanaqa mashinalarga? Cobalt, Nexia 3, Gentra ham bo'ladi. Nexia 1 ham, Nexia 2 ham bo'ladimi? Ha? Akalar, Nexia 1, Nexia 2 bo'lsa ham barterga imkon bor ekan. Naqdga qancha dedingiz? 23000. 23000. Kami bor, ha? Nomeringiz? 93. 306 0820 ga aloqaga chiqarasizlar. Yana bitta Cobaltimiz bor ekan. Bunisini yili 2014-yil. Kraskasi qanaqa ekan, aka? Top toza. Nechinchi qo'l mashin? Ikkinchi qo'l, yashing. Nima bo'libdi? Ana galovka, palovka qildingizmi, qilmadingizmi? Nol, hali undan qilinmagan. Yo, siz qilmadingizmi? Men qilganman. Ha, siz qilganingiz yo'q, ha? Xo'p, hozir shu kunda xarajati yo'qmi? Motor, patori yurishlaridan ko'rasizlar, bular ham abeslari bor ekan. Yashin aka, kraskasi sozda bo'lsa yaxshi. Balonlarni ko'ringlar, saka diskalari bilan. Metan 90 tami? 90 tali metanlari bor. Shunkasi aka? Shunkasi yo'q, ha? Shunkasi yo'q. Prostoy salon bular. 309 ming probek bo'lgan. Mexanika, ana bu salonlar. Tepada registratorlar ham ko'rindi. Aka, registrator emasmi bu? Registratormi? Ha, registrator ekan. Aka, tepada minjigarlari bor. Nimasi bor deysiz yana? Kondisionerlar ham ishlaydi-da, yashin. Narx qancha aka? 110 million deyapmiz. 110 million kam bor, mana materiallar bu yerda ekan. 110 million kam bor, kelishayotgan joyi bor. Laboyni akalar tosh degan, u tarafga, bu tarafga qarab ozroq yorilgan joylari bor. 110 million. Toshkentning mashinasimi? Toshkent qayerdaniki? Toshkent o'ziniki? Ha, o'zingiz qayerdan? Zafarobod. Zafarobod. Dokumentda muammo yo'q. Yo'q. Yashaydi. Akalar Toshkent viloyati nomeri, dokumentlarda muammo yo'q. Hozirgi kunda Zafarobodda yurgan mashina. Mahallada qancha qildi? Bermaganingiz. 103 million. 103 million. Bozorda ham bir ko'radi dedim. Ha. Akalar bozorda ham bir ko'radi debdilar ekan. 103 millionga mahallada so'ragan ekanlar. Xo'p, nimaga? Faqat naqdga ham sizga? Mobodo yetmay qolganiga nasiga bo'ladimi? Hafta 10 kun bir oyga. Biroqga bo'ladi, ha? Akalar yetmay qolganiga bir oygacha nasiga imkon bor. Kimga qiziq bo'lsa ko'ringlar, telefon qilib gaplashib ko'rasizlar aka bilan. Nomeringiz? 93 542 99 36 ga aloqaga chiqarasizlar, aka. Aka, sotildimi aka? Qanchaga? Qancha yili? 2001 33 ga ketibdi. Aka, sotildimi? Qanchaga? 55. Yilichi? 2005. Kraskasichi? Kraskasi tozda 2005 55 ga ketibdi. Davom etamiz. 2015-yil Gentramiz bor ekan. Akalar, akamga aytsam, aka, Gentra so'raganlar bor debdi, video qo'yib qo'yinglar shuni desam, aka, yo'q, nima qilasan, kirini qara deydilar mana. Kecha Toshkentdan kelganlar, pirram moy bozorga olib chiqdim, moyka ham qilishga ulgurmadim debdilar. Ko'ringlar, endi moykasiz ham menimcha ancha yaxshi. Endi kraska, praskalarni yig'lamiz. So'ra olamiz akamizdan. Aka, kraskasi qanday? Kapotda kirlar bor. Qaysi qayerda? Qayerda? Qaysi kirlarda? Oldiga bitta 10 kirlar. Ha, 10 kirlarda bor, oldi kapotda bor, ha? Yashing. Ichiga o'tmaganmi, xudo xolasa? Ko'ra olaman. Ko'raveras, xudo xolasa. Xo'p. ABS-lari bormi-da? Yo'q, ABS yo'q. ABS yo'q, akalar. 20 ABS variantidan. Motor nima debdi? Ishi yo'q motorda? Yo'q, krishkasi ham ochilmagan. Motorda hali krishkasi ham ochilmagan. Probegingiz qancha? 140 ming. 140 ming probeg bo'lgan. Yashing. Nechinchi qo'ligasiz? Birinchisimi, ikkinchisimi? 3-uchinchisi. 3-uchinchisiz, yashing. Balonlarni ko'ringlar, balonlar hali ancha yaxshi holatda turibdi. Yangidan ozroqqina yurgan. Metan 90 tami 100 tami? 100 tali metani bor. Shumkalarchi? Shumkalari yo'q. Salonlarga o'tamiz. Bular endi super salon, kardinal polishlardan akam bosibdilar. Ana bu salonlari. O'rtada barlarini ko'rdilaring, monitorlar bosilgan, tepada registratorlari bor, probeglarini aytib o'tdigan bo'ya. Aka, narxi nima deymiz? Sunda 8800. Xo'p, o'tayotgan joyi bo'ladimi? 8800 o'tadigan joyi bor. Nima bo'ladi aka, barter martir bo'ladimi, bo'lmaydimi? Naqdga. Naqdga faqat, akalar, faqat naqdga. Yetmay qolganiga kutib turishga bo'ladi, bir oylagacha. Yetmaganiga akalar bir oygacha kutib turishga bo'ladi. Qancha dedingiz narxini? 8800 kami bor. Nomeringiz? 88. 994. 9800 ga telefon qilaverasizlar. Nechib so'radi bozor? Bozor qanchaga bermaganingizni ayting, shunchaga bermadim deb qo'shib so'rasa beraveraman. 8000 ga bermadingiz naqdiga. Aha.
qo'shib so'rashadi, ish bitadi, xudo xolasa. Akalar, ko'ringlar, 8 mingga berilmagan mashina. Aka, bozoringiz bersin. Boshladik. 2013 yil Lacetti'lardan 2013-2010 gacha bo'lgan Lacetti'lardan qo'y degan akalarga, xudo xolasa, akalar, oldimizdan chiqqanini qo'yib berish harakat qilamiz. Kraskasi qanday aka? Kapot. Kapotda orqada pitno bor-a? Qolgan joylar o'ziniki. Yaxshi, ustas bilan bexojat ko'rishaveradi. Nima deyapti? Motor ABS-lar bormi bunda? 18 ABS. ABS avtomat. Kondisionerlar ishlaydimi bularda? Kondisionerlar ham bor. Shu turishda xarajat yo'qmi? Xarajat yo'q. Xarajat yo'q, yashin aka. Balonlar hali yaxshi. Balonlar bexojat akalar. Minorasida hali. Ikki oylagacha menimcha borib bersak kerak, yana ham endi qatnaydigan yo'lingizga qarab xudo xolasa. Metani bor-da, nechtalikdi? 100 talik-a? Metani 100 talik. Metanda ham hozir orqani ko'rsatib o'tamiz. Salonlarni ko'ringlar. Menimcha bu Malibu ning ruli, audio sistemasi bor, avtomat, ana bu salonlar. 7 ta ko'rik, lilonimlari ham bor. Orqa tarafda ham bir ochib qo'yaylik. Tepada, xo'p, registrator, antiladorlar ko'rinmoqda akalar. Ana bu orqasi, metallarni ham ko'rib o'tasizlar. Shunqasi yo'q. Taklar. Aka, narx qancha? 100 dan sal o'tib beraman. 100 dan o'tib berasiz. Xo'p, bozor nechib qildi? 89 qilgan, bermadingiz. Mahalladachi? Kim aytmadingizmi? Qayerda mashinasi? Zomin. Akalar, zominli akalarning mashinasi. 89 qildi deysan bozorda. 89 qildi bermadingiz. 100 dan 89 bilan bu yerda o'rtasida shib bitib qolar ekan-da, xudo xolasa. 89 ga hozir qo'shishadimi? Aha, akalar 100 bilan 90 larning o'rtasida xudo xolasa ish bitib qoladi debdilar. Kimga qiziq bo'lsa telefon qilinglar, faqat naqdga aka. Yetmay qolganini kutishga bo'ladimi? Bir oygacha? Naqd bo'ladi. Ha, anandaqaga vikipiga imkon yo'q. Yashang, nomeringiz? 99. 175. 175. 23-26 ga telefon qilaverasizlar, aka. Davom etamiz. Cherrylardan akalar, Cherry Arizo Pro degani bor-ku, o'shanaqa variant ekan akalar. 23 yil. Kraska. Kraska top toza. Top toza. Nechinchi qo'l birinchi qo'l egasimisiz? Birinchi. Birinchi qo'l egasiz. Tepada luklar ana full variantimi? Full variant. Endi bunaqa ja Jizzaxga kelavermaydi biz ja bilolmaymiz aka. Xo'p, nimalari bor? Navorotlar ana cruise control, cruise control hamma narsasi bormi? Abagrev, obdu. Cruise control hamma narsasi. Palas ham ushladi. Mhm. Avtomatski samotarmojeniya ham bor. Samotarmojeniya bor. Sen to'xtab qolam, mashina kelsa, avariyani to'xtaydi. Ha, ha, ha. Rolni qo'yib yuborsangiz, o'zi ham ketaveradi. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Xudo xolasa, hamma narsasi bor. Propan gazi bor, 90 talik, 1000 km yuradi. Agar kolni bak bilan propan gazi bilan 1700 yuradi. Bu gibridmi bu? Yo'q, bu propan gazi bor, gibrid emas, benzinda 1.5 turbina. Ha, 1.5 turbina, ha, benzin va propan gaz qo'ysangiz shuncha yuradi demoqsiz, ha? Ha, bo'ldi, tushunarli. Akalar, eshitdilar. Propan va benzini bilan aka 1900 gacha yursang bo'ladi debdilar. 1.5 turbinali mana. Ko'raverasizlar. Xo'p. Aka, navorot favorit nima qildingiz? Qilmadingizmi hech narsa? Navorot qilganim qarang. Tandirokka bor, aha. Polik bor. Polik bor. Propani bor. Propani bor. Antiradari bor. Antiradari bor. Keyin mavlar shumka qilgan mashina. Shumkani ichini, bo'ldi. 4 ta balon miyaq. 4 ta miyaqki balon. Amortizator bular jo'zki bo'lgan uchun Mers BMW bilan Predelka miyaq chiqqan. Aha, bo'ldi. Akalar, amortizatorlar BMW bilan Mercedesga Predelka qilgan ekan akalar. Salonlarni ko'ringlar. Ana eshiklar ochilsa endi bo'ladi. Yangilik bo'lmay qoldi-ku. Ana bu salonlarni ko'ringlar. Sedanlar chexollarini ko'rasizlar. Akam real muxlislar ekan-a. Xo'p, o'rtada barlar. Audio sistema deysizlarmi, tepada registrator, antiradorlari ko'rindi, salonni ko'ringlar. Aka, bularda anaqa bormi? Sensorli datchiklari, ana kuz ketib qolsa ushlab qolayotgan? Bor. Bor-a, ularda ham. Tepada luklarigacha bor ekan akalar. 100 km yursa, shofyor charchasa ham aloqani ko'radi. A, yaxshi bo'libdi-da. Nima qiladi? Rulga vibratsiya beradimi? Ichida datchik yonadi. Ha, ichida datchik yonadi. Tushunarli. Ichkarida 90 tali metan. 90 tali metan? Propan. 90 talik propani bor. Bo'ldi, aka. Nima deymiz? Narxini qancha aytamiz? Narxini 22 deb kelishamiz. 22 kami bor. Xo'p. Barterga bo'ladimi Mobodoga? Nima mashin? Ko'ramiz, Captiva mi, yangi mashina bo'lsa. Captiva, Malibu. Ha, kattaroq bo'lsa, niyat. Akalar. Ko'ringlar, Cherry agar kattaroq bo'lsa ham barterga imkon bor deydilar. Endi kim nima bo'lsa, akam o'z bilan ranjisasini kelisholasizlar. Xo'p, narxini qancha deydi aka? 22 kam bo'ladi-a? 22 kam bor. Nomeringiz shu ham aka? Xo'p,
91-208-98-68 ga aloqaga chiqarasizlar. Hamma ma'lumotlarni eshitlaring. Kobalt akalar 21 ga 22 Sirdaryoli akalardan o'xshanasdan davom etamiz. Aka, kraskasini ayting birinchi. Kraskasi o'ng tomon eshigida bor. O'ng tomon eshigida, old eshigida? Yo'q, orqa eshigida. Ha, orqa eshigida. Aha. Ichiga o'tmagan. Bo'ldi mushirdan faqat 111 ming yurgan. 111 ming yurgan. ABS-lari bor ekan-a? ABS-lari bor. Motorlar nima debdi? Motor ochilmagan. Galovka ham qilmadingizmi? Xo'p, motorlar ochilmagan, galovka ham qilinmagan. Antifrizini almashtirdim. Antifriz. Xo'p, aka, nechinchi qo'l mashin? Bu egasidan oldim 5 oy bo'ldi. Ha, 5 oy bo'ldi. Ikkinchi qo'lda, znachit. Xo'p, aka, ikkinchi qo'l egalari. Balonlarni ko'ringlar, balonlar xari. Menimcha yurib beradi, ancha hali yangidan, hozir qo'yib yurgan. Yo'q, o'rta holatda ekan akalar, o'rta. Xo'p, 90 ta ulardan mitani bor, ya'ni egalaridan so'raymiz. Mitani 90 ta aka. Mitani 90 ta. Abagreflaring bormi? Voy, abagre qildirilganmi shunda? Zavodski shunaqami? Anondaqami, Euro variantmi? Ha, Euro variant. 111 ming probek bor, monitorlar bosilgan, avtomat, sidelalar, akalar, abagref sidelasi, ya'ni sidi bilasizlar. Pastda ko'rikchilar ham ko'rindi. Xo'p, aka, nima qilamiz? Dehqonda mashinasi. Naqdga aytamizmi, bo'lib berishga aytamizmi? Naqdga aytamiz. Bo'lib berishga bo'ladimi, bo'lmaydimi? Bo'lmaydi. Akalar faqat naqdga ekan, bo'lib berishga imkon yo'q. Endi bo'lsa kerak, menimcha bir oylagacha kutib turishga yetmaganda. Yetmaganiga akalar kutib turishga bo'ladi. Ha, endi yuzingiz bari gaplashib olasiz-ku. Xo'p, narxini qancha aytibsiz hozir? 11300. Kami bor. Nima bo'ldi kecha Guliston Sirdaryo? Qancha qildi bermadingiz? Bermaganingiz realni. Uni ichkariga kira olmadim. Ha, bozordan sal kichkina. Joy bo'lmadi. Eshit oldida turib. Ha, bozorda akalar kecha Sirdaryoda ichkariga kira olmadim dedilar. Bari tashqaridan so'ramadim hech kim. So'radim. Nimaga bermadingiz? Qanchaga bermadingiz? Savdo to'liq savdo bo'lmadi. Ha, hamda realni olayotgan bo'lmadi. So'rab o'tkazdi faqat. O'tayotganda savdo qilishdan narxini qiziq so'ragan. Ha, xo'p. Hozir qarang, bizdan klient chiqsa, qancha qilib beramiz? Shuncha, misol uchun, narx shuncha sanasini berib yuboraman. Qancha bo'ladi? Ha, bo'ldi. Akalar, telefon qilib olasizlar, realni olayotgan bilan gaplashamiz debdilar. Nomeringiz? 95. 098. 00006 ga aloqaga chiqarasizlar. 23-dan yili. Yili 21. Aka, bozoringizni bilsin, charchamang. 12200 ga. 23. 23000 yurgan. Xo'p, akalar, 23-chi yil Zeus rang Kobaltadan davom etamiz. 23 km yurganmi? 23 km yurgan. 4-chi pakalining gazlari bor. Shunda salondan bozorga ekan-da? Salon. Tushunyapsiz, 23000. Ha, 23000 mi? Men 23-23 ga adashdim-da aka. 23-23000 yurgan mashinamiz akalar. Metan bosilgan. Metan bosilgan. Shunda kraskasi topdi o'zida. Chiqayoqda shu yo'q. Yashang aka. Balonlar o'ziniki. Metani 90 tamida aka. 90 ta? Xo'p, 90 ta limitani bor ekanlar. Salonlarga o'tamiz. 23700 tur kilometr avtomat monitor bosilgan ana bu salonlari. Ko'rasizlar, baron sedan chaqolar taqilgan, sedan chaqolar o'zi menimcha yetib kelib qolgan ekanlar. O'rtada barlar desizlarmi, salonni ko'rasizlar, 7 ta ko'rikchilari ham bor. Aka, narxini qancha aytamiz? Aka, narxini aka 12200 qilib beraman. 12200. Taqilganimi? Aplashamiz. 12200 akalar o'tadigan joyi bo'ladi. Kimga qiziq bo'lsa telefon qilasizlar. Barter nima bo'ladi? Bo'laradi aka. Bo'laradi-da barterga ham. Aka, bitta narsa qarang. Bizda naqdga savdo qilamiz. Aha. Xohlagan mashinani 17 dan yuqori bo'lsa, GM mashinalari bo'lsa, barter qila olamiz. Masala yo'q. Aka, xohlagan mavzuga telefon qilishsa, naqd savdoga faqat savdo qilamiz. Bo'ldi. Bemalol aloqaga chiqsa. Akalar, eshitdilaring, faqat naqdga bo'ladi. Endi barter masalasi bo'yicha gaplashaverasizlar, ko'rasizlar kimga qiziq bo'lsa. Nomeringiz? 33. 248. 248. 33. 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 12200 kami bor, ha? Shundaymi-da? 12200 kami bor, yili 23-23000 probek bo'lgan akalar. Kimga qiziq bo'lsa telefonga gaplashasizlar. Xo'p, akalar, davom etamiz. 18-chi yilda yana bitta Nexia 3imiz bor, Nexia 3dan davom etyapmiz. Xo'p, aka, buni kraskasini aytasiz endi bitta. Top-toza, buni ham kraskasi. Xo'p. 36000 yurgan. Benzinda. Gaz hali qo'yilmagan. ABS-lari bormidi bunda? Bor ekan-a ABS-lari. ABS-lari bor. Xo'p, 4 tala balon yangi. Yumshoqdanmi aka, xudo xolasa? Yumshoqdan 4 tala balon yangi. 550 600 atrof bo'libdi yo'q, o'zi balonlar. Formula Plus aka, original. Ha, Formula Plus aka, akalar. Firmasiga qaramabmiz. Xo'sh, salonlarga o'tamiz akalar. Mexanika, audio sistema nimasini aytamiz? Probega qancha yetdiz aka? 36000 probek bo'lgan. Audio sistemani aytdik, hamma narsasini ko'rsatdik, tipida mejigarlari ham bor. Ha, ko'zi 19, ha?
18-19 ekan-a. Bo'ldi lekin. Zapaskalar tushmagan. Zapaska dam kirat hamma narsasi joy-joyda. Buni narxi qancha aytamiz aka? 110 million kam bo'ladi-a? 110 million kami bo'ladi. Akalar o'sha-o'sha gap barterga imkon bor bo'ladi. Akan o'zi bilan gaplashaversa nima qiziq bo'lsa. Nomingiz? 33 248 33 ga aloqaga chiqa olasizlar. Akalar davom etamiz. Dark Moon Blue Gentralardan Gentra so'raganlarga 23 yil kraskasi top tozda pachka. 2000 yurgan mashinamiz. Aha, shu bilan turgan mashina ekanda. Nima bo'ldi? Navorot, pavorot hech narsa qilinmagan salonlarga. Zavodga o'chiqmi akachi? Ichi o'chiq, ha? Xo'p, ko'ringlar akalar, orqa tarafdan bir ko'rsating. Kecha yomg'ir yoqqan bilasizlar, xabarlaring bor. Akalar mashinani yuvishga ham ulgurmagan. Salonlarga o'tamiz, mana salonlari. Dajana poliklari ham yo'q akalar, chinxonlari ham sidenlarda hech narsasi yo'q, ko'rasizlar, o'zimizda zavodga o'tiribdi. Tippada luklarigacha abagreflari bor, avtomat, audio sistema deysizmi? Hamma narsasi turibdi. Aka, nima qilamiz buni? Narxini qancha aytamiz? 16 ming deymiz aka, 16 ming kami bor, ha? 16 ming kami bor. Xo'p, birikda o'zimni tanishim chiqdi bitta. O'zimiz mahalladan jentrasini qo'yib berdi aka reklamaga. 6 ming yurgan mexanika 23 edi. Aka dedi, 12 ming suradi bittasi dedi. O'zi 13 ming aytibdi, 12 ming yaxshi suradi dedim. Mexanika. Tipada luki yo'q deyim bo'ldi. Mana shunaqaga almashtirmoqchiman, debdi akam. Mobodo. Yana mana videoni ko'rayotganlar shunaqa bo'lib qolsa, almashtiramiz desa almashtiraveramiz-a. Bo'ldi, akalar barterga ham bo'laveradi, gaplashaveramiz debdilar akam. O'sha gap 2017 dan yuqori mashinalaring bo'lsa, barterga imkon bor. Kimga qiziq bo'lsa telefon qilasizlar. O'zi narx qancha dedingiz? 16 ming kelishtirib. 16 ming kami bor. Nomeringiz? 33 248 33 33 ga aloqaga chiqa olasizlar. Aka, bozoringiz. Katta aka, sotildimi? Aka, sotildimi? Sotildimi? 1 minut akajon, sotildimi? Assalomu alaykum. Yili nechi ekan? 2006. Nech pulga? 50 millionga. Barakasini bersin. Sog' bo'linglar. Ana sizlarga 2006 yil yana bitta Nexia 2. Nexia 1. Hozir aka 50 millionga sotilibdi. Ana ko'ringlar, kimga qiziq bo'lsa. Davom etamiz. 2010 yil Gentramiz bor ekan akalar. Bu o'zi Lacetti Gentra qilingan. Xo'p, kraskasichi? Podyubka sepilgan. Endi oldimini almashgan, podyubka sepilgan. Udarlari yo'qmi? Probegicha, probeg qancha? Tur kruk bo'lgan akalar, tur krukdan o'tgan mashinamiz, ko'ringlar. Xo'p, shunkalari ko'rinmayapti, zapaskalari bor. Shunkalari to'rtta ishi bo'lgan. Probegi qancha? Tur kruk, 4.5 kruk dedingmi? 4.5 kruk ko'rasiz, sedan chexollarini skor richaklar almashgan mexanika, pioner magnitofonlari bilan, tipida registrator, antiradarlari hech narsasi ko'rinmadi. Xo'p, kinut kolonkalari qo'yilgan. Xo'p, nima bo'ldi? Mijgar-pijgarlari bormi yo'qmi? Mijgarlari yo'q, balonlar hali ko'rasizlar, yangidan ozroq yurgan. Narx qancha? Narxi 75 million. Kam bo'ladimi? Ha, kam. 75 million kami bor. Ko'ringlar, kimga qiziq bo'lsa telefon qilasizlar. Hozir motorda xadovlarda chiqqan joyda shu yo'qmi? Motori shu. Chigatdi moy. Moy yetdimi? Aha, qanchalar? Bitta moyni zapravkasi bo'ladi-ku. 10 mingdan almashadi-ku moy. O'shanda qancha so'layapsiz dabovka? 1 litrlar so'lanadi. Ha, u qancha yib qopdi-da. Xo'p, 75 mi? Narxi 75, 2010 da. Xo'p, nomer. 77. 026. 025. 72 01. 72 01 ga aloqaga chiqa olasizlar.